diye. Adi. Manzili top gelish. Senga qiyin bo'lmagandir, ha? Yo'q. Tinch deyman. Mana nega chaqirding? Nima? Shuncha ishdan keyin qutulib qoldim deb o'ylovmiding? Mandan qutulolmaysan. Mani uxlatib ketish senga emas. Ben seni uxlatmadim. Sen o'zingni o'zing uxlatding. Eshitaman. Anxobaga chiqdingizmi? Sizni kutib turibman. Boraman. Albatta boraman. O'zingizni ehtiyot qiling. Sizni yaxshi ko'raman. Mana. Hadi. Xush kelibsan. Salom berdik. Hadi janoblari. Xush kelibsiz. Bu yerlar sizga nimanidir eslatyaptimi? Xush. Salligini o'zi bilgandi. Maqsadga o't. Shoshilmang. Bo'ladi-da shu maqsad. Hali ancha vaqtimiz bor. Bir pas yashab qol. Tushunmadim. Nimalar deyapsan? O'zingcha men bilan o'ynashding. Esingdami? Seni ogohlantirgandim. Oyog'imni tagida o'ralashma. Ogohlantirishlarim yetib bormabdi shekilli. İt edin. İtliğin içe kopsan da ha? Hey! Ağzını karab yapı. Man bilen oynaşış. Şuna kabul edin. Sana mi erkeğim sen? Agar erkak bo'lganingda birga bir chiqarding. Tilla. Nima? Izini qoldirmalaring. Tushunarli. Oldiga yigitlar.